Ayol kishi familiyasini o'zgartiradi, uyini o'zgartiradi, oilasini o'zgartiradi. Siz bilan boshqa uyga ko'chadi. Siz bilan bir o'choq quradi. Siz uchun homila bo'ladi. Homiladorlik uni vujudini o'zgartiradi. Tanadagi shishlar, og'riqlar, chidab bo'lmas to'lg'oq azobi ikki yo'l orasida qolib, sog'lom chaqaloq dunyoga keltiradi. Hattoki tug'ilgan chaqaloq ham sizning naslingizni davom ettiradi. O'ladigan kuniga qadar qiladigan barcha ishi yemak pishirish, uyingizni tozalash, onangiz va otangizning xizmatida bo'lish, farzandlaringizni katta qilish, tarbiya berish, sizning feelingizga moslashish, butun oila munosabatlarini bir maromda ushlab turish, sizga foydasi bo'ladigan barcha narsani, hatto sog'ligidan, go'zalligidan, qiziqishlaridan kechib bo'lsa ham qiladi. Shuncha narsalardan keyin ham u siz uchun go'zal va betakror bo'lib qolishi kerak. Buni uddalash kerak. Bu orada uning ham og'rib qoladigan boshi, tomog'i, tishi, buziladigan asabi, huzursiz bo'ladigan ko'ngli bor. Sanab o'tilmagan fazilatlar hali bisyor. Allohning amrlarini joy-joyiga qo'yib bajaradigan, ilm talabida bo'ladigan ayol haqida hali gapirmadim. Hurmatli erkaklar, hayotingiz sherigi, umr yo'ldoshingiz bo'lgan ayolingiz qiymatini biling. Ayol bo'lish oson emas.